aziz do'stlar diqqat bilan tomosha qiling o'ttiz uchinchi daqiqa o'n sakkizinchi soniya boshlandi marhamatkeyingi <imdia> mana shu yerda stop qilamiz hozir e'tibor bilan qarang aziz do'stlar d yetti yuz oltmish yetti sakson besh yaqinlashtiraman d yetti yuz oltmish yetti sakson besh menimcha ko'rindi eslab qoling mana shu raqamni kamerada ko'ringan marhamat davom etamiz b yetti eshitdingiz d 768 58 deyapti amirxon umarov noto'g'ri aytyapti nima uchun noto'g'ri aytyapti e'tibor bilan qarang amirxon umarov orqasidan qarab aytyapti aziz do'stlar ko'ryapsiz orqasidan qarab noto'g'ri aytyapti demak adashyapti aytgan, lekin kamerada ko'rinib turibdi nechta soni chiqqanligi id karta davom etamizyetti 2 oltmish marta noto'g'ri aytdi endi mana shu joyga e'tibor beramiz aziz do'stlar qo'liga e'tibor beringtezroq telefonni oldi i qo'lini bir ikki marta almashtirdi bu jarayonda xuddi xorazmlik akamiz aytyapti hozir qo'lidagi id kartani almashtirib oldi boshqa kartaga deb aytyapti lekin e'tibor bilan qarang biz hozir ko'rdik yetti yuz oltmish yetti sakson besh yoki sakson olti uch soni chiqdid yetti yuz oltmsh mana haliyam o'sha son d yetti yuz oltmish yetti sakson besh qo'lida turibdi haliyam endi to'g'irlab aytyapti uni qulog'idan albatta naushnik bor bunda aytib turadi bunaqa qil bunaqa qil deb albatta aytib turadi bu hozir aytyapti sen noto'g'ri aytding qaytadan ayt javobini deb aytgan buni o'sha akamiz noto'g'ri tushungan davom etamiz ko'rgan bo'lsangiz monitordagi rasm o'zgardi monitor o'zgardi ya'ni boshqa g'olib mana shu id kartani g'olibini Uh, ism familiyasi danniylari chiqdi ma'lumotlari yetti yuz oltmish yetti sakson beshko'rinib turibdi mana aziz hozir mana shu yerda o'sha xorazmlik akamizning id kartasini men rasmlarini qo'yib ketaman va videosini ham qisqa ko'rsatib o'taman aziz do'stlar uni videosini ko'ring va mana shuni e'tibor bilan qarang va uni aytayotgan gapi bunga umuman noto'g'ri to'g'ri kelmaydi